Bugungi kunda ichki ishlar organlarining tashkiliy boshqarma, tezkor boshqaruv markazi, navbatchilik qismi hamda 102 xizmatlarni tubdan takomillashtirish, sohaga zamonaviy texnologiyalarni keng joriy etish, xodimlarning kasbiy mahoratini oshirishga jiddiy e'tibor qaratilmoqda. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, tashkiliy boshqarma, tezkor boshqaruv markazi va uning hududiy navbatchilik qismlarida joriy yilning 7 oyi davomida amalga oshirilgan ishlar va yo'l qo'yilgan kamchiliklar muhokamasiga bag'ishlangan yig'ilishda ham shular haqida atroflicha so'z yuritildi. Shu kuni Ichki ishlar vazirligi tashkiliy departamentining tegishli reja topshirig'iga asosan Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, tashkiliy boshqarma, tezkor boshqaruv markazi va uning hududiy navbatchilik qismlarida joriy yilning 7 oy davomida amalga oshirilgan ishlarni o'rganish va amaliy yordam ko'rsatish jarayonida aniqlangan kamchiliklar muhokama etilib, xizmat intizomi va qonunchilikka amal qilish yuzasidan zarur tavsiyalar berildi. Kun tartibiga qo'yilgan masalalar bo'yicha Ichki ishlar vazirligi tashkiliy departamenti, situatsion tahliliy markaz 102 xizmatlari faoliyatini tashkil etish bo'limi boshlig'i Baxtiyor Abdushukurov so'zga chiqib, 102 tizim orqali kelib tushgan xabarlarni e-elektron dasturiy bazasiga web integrator orqali o'tkazish va fuqarolar tomonidan kelib tushgan murojaatlarni o'z vaqtida ijrosini nazorat qilish bo'yicha zarur topshiriqlar hamda kelgusi xizmat faoliyati davomida amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar yuzasidan xodimlarga motivatsiya berib o'tdi. Bir so'z bilan aytganda, ushbu yig'ilishda tashkiliy bo'lim boshqalarining navbatchilik qismiga kelib tushgan xabarlar yuzasidan kuch vositalarini to'g'ri taqsimlash bo'yicha bilim va ko'nikmalari yanada mustahkamlandi. Shu bilan birgalikda xizmat sifatini yanada oshirish yuzasidan ustuvor vazifalar ham belgilab olindi.